Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmon Urustam. Aziz vatandoshlar, Rossiya shahridagi qiynalib qolgan yurtdoshlarimizga yordam berishda davom ettiramiz. Do'stlar, ushbu video roligimizda 20 ga yaqin yurtdoshlarimiz yana qiynalib qolgan shu qo'ldan kelguncha ularni ko'rsatamiz. Shu bilan bir qatorda yana YouTubega chiqormay yordam berayotgan insonlarimiz ham bor do'stlar. Ular uchun alohida shu komentariyada ham, opisaniyada ham Sberbank karta qoldiramiz. Yordam berishingiz mumkin, bemalol qancha yordam qila olsangiz, yordam qilinglar. Hozirgi chiqarayotgan insonlarimiz esa telefon raqamlari bilan chiqiriladi. Eslatib o'taman, ular mendan WhatsAppga yozishgan, WhatsApp telefon raqamlarini qo'yib boraman. Va qo'ldan kelguncha shu hammaga ravnomerni bir xilda yordam bersanglar, misol shu 1000 rubl bo'lsa, shu hammaga 100 rubldan to'g'ri keladimi, 200 rubldan to'g'ri keladimi, shunaqa tashlab bersanglar yaxshi bo'ladi. Demoqchimanki, faqatgina urg'uni bitta odamga qaratmasdan hammaga yordam bersanglar maqsadga muvofiq bo'ladi. Shu bilan bir qatorda do'stlar, kuch birlikda shior ostida yolg'iz emas ekanman. Ko'pchilik shuna e'tiborlarini qaratishib, qiynalib qolgan paytda, mana shu qiynalgan paytida odamlarni yordam berishyapti. Bundan juda ham xursandman. Demak, biz bir kishi emasmiz, kuch birlikda hammamiz birgalashib, bir-birimizga yordam qilib, mana shuna qiyinchilik kunlaridan o'tib olamiz. Demak, hozirgi videorolikim mana shunaqangi yordam bergan insonlardan qo'yib o'tishim kerak do'stlar. Ushbu videorolik ko'ramiz, keyin esa shu 20 ga yaqin insonlarimizni, qiynalgan insonlarimizni videorolikni chiqaramiz do'stlar. Yordam berilib, o'zingizlarda hissalarda qo'shinglar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum musofirda yurganlar. Rustam aka, kuch birlikda deganingizga qarang, biz nima qildik? Ozgina o'z hissamizni qo'shishlikka qaror qildik. Ko'chada tun bo'lishiga qaramasdan soat 2 bo'ldi. Biz ozgina o'zimizni hissamizni qo'shishlikka qaror qildik. Endi birinchi необходимость maskachalar sotib oldik. Antiseptik aptekada yo'q, lekin biz topdik. Sovun i dalshe uje produktlar. To, что первое необходимость. Hozircha bir 10 ta oilaga yordam bera olamiz. Ertaga xudo xolosa kontaktlarni yozib oldik. Rustam aka, sizga kattakon alangalik salom va rahmat katta. Shunchalik yordam beryapsiz akajon. Shuni bilingki, aka siz yolg'iz emassiz. Biz shu yerdamiz. Sizni baravar xudo xolosa poddeshka qilamiz. Kontaktlari uchun rahmat. Hamma nomerlarni yozib oldik. Kimda kim nima qilsa, shu Rustam akaga murojaat qilinglar, ular orqali biz sizlarga chiqamiz. Hammaga rahmat. Biz hamma narsani yengib o'tamiz. Kuch birligida, xudo xolos hammasi o'tib ketadi. Alloh bizni yolg'iz qo'ygizmaydi. Hammaga xayrli kech. Здравствуйте. Мы с ребятами решили принять участие в благотворительной акции. Мы закупили товар, который первой необходимости. И средства защиты. Это маски для обработки рук, антисептик, мыло. А по продуктам у нас масло, курица, мука, печенье, чай, сгущенка, макароны, рис, гречка. Спасибо Рустаму Рахмонову за то, что он нам помог вас найти. Assalomu alaykum Rustam aka, siz yaxshimi, tanijoningiz sog'mi, ishlaringiz bo'lyaptimi, charchamay ishlayotibsizmi? Mana to'xtasin zemlaklarimizni jo'natgan ekansiz. Kelib produktlarni olib kelib tashlab ketishdi, mana 6 setka qilib. Hamma produktlarimiz bor. Kichkin to'yimgacha produktlar qilib kelishdi. To'xtasinjon va Sunnat To'xtasinjon va Sunnat beglar qilib kelishdi. Mana kichkin to'yim o'ynab o'tiribdi. Sizga katta rahmat. Borlaringa shukr iloyim. Ishlaring omadini bersin, rivoji ko'rinib bersin. Martabalaring bundan ham ulug' bo'lsin iloyim. Bizga o'xshagan qiynalganlarga yordam berishdan charchamanglar iloyim. Bizga birda berdilaring, Xudo sizlarga ming qilib qaytarsin. To'xtasinbek bilan shu Sunnatjonni ham ishlarini omadini bersin, o'ngidan keltirsin. Xudoyim iloyim ming baravar qilib qaytarsin. Rahmat, hammalaringga rahmat. Kvartiramizdagi hamma duo qildi sizlarni. Iloyim baraka topinglar. Kattadan katta rahmat. Assalomu alaykum Rustam aka, siz yaxshimi? Tanjoningiz sog'mi? Charchamay ishlayotibsizmi? Mana kecha yuborgan odamingiz produktlarni olib kelib berdi. Kichkinacham bilan videoga tushib sizga jo'natgandim, o'g'ilcham bilan ham homiladorman. Mana aka olib kelib tashlab ketdilar. Alloh rozi bo'lsin iloyim. Birlaringga ming bersin.
Mana shunday bizga o'xshagan qiynalganlarga yordam berishdan charchamaylaylik o'yim. Boshimiz osmonga yetdi. Mana do'stlar ko'rdinglar, yordam bergan insonlarni juda ham xursandman. Rahmat. Rahmat deb qo'laman katta. Endi do'stlar, hozir shu qiynalib qolgan 20 ga yaqin yurtdoshlarimizning video roliklari birma-bir qo'yilib ketiladi. E'tibordan cheka qoldirmanglar bir kishini ham. Hozir do'stlar, bular qiynalgandan chiqib pul so'ramayapti. Hozir vaziyat shunaqa, o'zingizlar bilasizlar, pandemiya tufayli ko'p ishxonalar yopilib ketdi. Ko'pchilik oyliklarini ola olmayapti. Ko'pchilikda ish yo'q. Ko'pchilik endi O'zbekistondan kelib dokumentini olganu ishsiz qolgan. O'zingizlar tushunasizlar, bu yerda kvartira, patent, yeb ichish va hokazo juda ham ko'p muammolar bor. Shuning uchun qo'ldan kelguncha birgalashib do'stlar yordam beraylik. Biz ham o'z hissamizni qo'shamiz. Hammaga rahmat. Qiynalgan insonlar esa bemalol WhatsApp nomerim pastda bo'ladi. Video rolik qilib yuborishingiz mumkin, mana shunday qo'ldan kelguncha yordam beramiz. Endi esa video rolikni ko'ramiz. Assalomu alaykum. Yurtdoshlar, yaxshimisizlar? Bizga yordam berdingizlar. Karantin payti qiynalib qoldik. Kvartiraga to'lov qilishimiz kerak. Umasam chiqarib yuboradi. Bu bola bilan hech qayerda ishlamayman hozir. O'z salomatchiligi yo'q. Shunga yordam berishlaringizni so'rayman. Rustam aka, sizga ham rahmat. Assalomu alaykum, Samarxonov aka, ishimizga hech qanaqa qolmadi. Qo'lingizdan kelsa bir yordam bersangiz. Mana pitanamizga emas, bir qolmadi. Mana oxirganimiz. Vajib bo'lsa bir yordam bersangiz. Mana iltimos, yurtdoshlar. Assalomu alaykum, Rustam aka. Assalomu alaykum, butun dunyo musulmon ahli. Men video murojaat qilishimdan sabab men mana shu Rossiyada 2 yosh bolam bilan ijaraga turaman. Birinchisi 2.5 yosh. Mana bu mana. Ikkinchisi 1 oylik. Mana. Hozirgi sharoitim juda og'ir. Qo'llaringizdan kelsa bolalarim uchun yordam qilinglar iltimos. Mana bu kichkina bolamga smes beraman. Olishga pulim yo'q. Produktaga ham pul yo'q. Bolalarimni roddomdan metriskasi ham olinmagan. Iltimos yordam qilinglar. Assalomu alaykum, Rustam aka, aytgan zarasindoshman. Abxona. Bugun hamma ish qidirib ketdi. Kecha qidirib ketadi, topolmay keldi. Dabalo qilib. Ish nima qilmadim mana hozir. Sharoitim zo'r bo'lib qoldi aka. Yordam berishlar so'rardim. Assalomu alaykum, Rustam Rahmonov. Kanali obunachilari va Rustam Rahmonovni o'zi. Biz ham hamma qatori karantinda qoldik. Imkoniyatsizmiz. Ish hozircha kvartiraga pul topolmasdan xo'jayinim ishlaydigan joyda yashayapmiz. Agar imkoniyatingiz bo'lsa menga ham yordam bering. 4 oylik homiladorman. Рустам, здравствуйте. Я гражданка Узбекистана. Меня зовут Людмила. В связи с коронавирусом сидим дома с ребенком. Можете помочь? Осталась без работы. Спасибо заранее вам и вашим близким. Мана, имканым юглигдан, Рустам. Фақат тухымга нон батыр вераман. Нон дем кушнымыз мана шерда, бухонасыда, мана шуханада. Tojik er xotin yotadi. Shular ketirib berishgan non bilan tuxumda. Boshqa imkoniyatim yo'q bolamga qilib beradigan. Yeydigani faqat ana shu ertalab ham kechki mana shu ovqat. O'zim 3 kun Shabon oyi ro'zasini tutdim. Xudoim rizq bersin, 2 farzandimni asrasin, yurtimiz tinch bo'lsin deb Alloh uchun ro'za tutdim. Ro'zadaman.
Şaban ayı rüzasını tuttu. Balam yığlaydı bulardı kulda, bir onlarsa kursa verdi. İmkaniyatım yok. Alıp erişke. Şunu sigeyim şükür kılıp, Kudaga şükür kılıp oturma. Şükür şu bir burada nonum var. Fakat şu kvartiraya pulumu versem, şu yaşaşke makanım bize buldu. Kutken nonum bize miyim ben. Assalomu alaykum Rustam bey, yaxshimisiz? Mana bayizda yotda operatsiya bo'lib chiqqan qog'ozim. Mana emitri qilganlari spinamda grijasi bor deb topgan qog'ozim. Mana da eto uzi stari do operatsiya. Man sizdagini ham yo'q, boshqa ham qilganim yo'q. И еще вот карта номер и мана номер. Мана. Карта номер. Бу карта, мана карта маз. Хона дошнима картасы. Мана узымда Рустамбек картам йок. Бірге, икта хонали квартирада, битта хонада у яшейді, битта хонада ма яшейма. 8 минге квартира снимат қалама. Man город Калугада ман, мана hech qanday bitta tanishim boshqam yo'q. Tanishim bo'lgani bilan man bitta o'zimman. Men hech qachon birovdan mushbat hoziram ne to gapirayotgandirman. Men hech kimdan yordam so'ramaganman. Uzr, oldindan rahmat. Agar qo'llaringizdan kelsa, ilojingiz bo'lsa Rustambek, kattakon rahmat. Mana qo'lim ishlamay qolyapti. Ikkita barmoq ishlaydi, bular ishlamaydi. Shu dorilarni olib ichsam, keyin qo'llarim ochilishi mumkin. Men deform berib qo'ygan. Uyda ishsiz o'tiribmiz hozir. Ishxonani ham yopib qo'ydi. Mana ikkita barmog'im bukiladi, bular bukilmaydi. Shu o'sha dorilarni olib ichishim kerak. Assalomu alaykum, Rustam aka, yaxshimisiz, yaxshi yuribsizmi? O'zimni ko'rsatishga uyaldim, gapni rost. Вообще nochor ahvolda qolib ketdim. Sizdan iltimos qilaman, menga ham yordam bersangiz. Men bir o'zim yashayman, men Moskvada. Moskvaning Mitishi shahrida bir uzum yashayman. Mana bunaqangi skladda yashayman. Sklad sovuq, hay joy bor, mana shu nima joy qilgan joy boru, lekin sovuq, sovuq bo'lsa ham mayli, hay nima qilamiz endi? Kunlar isib qoldi. Kvartira bo'lsa, kvartiraga ham pul to'lash kerak edi. Shunga shu skladni chiqdim, shu skladda o'zim yashayman. Nochor ahvolda qoldim. Bir sumim yo'q produkta qilishga. 18-martda bizarning ishxonamiz yopildi. 18-martda bilmayman nimaga bar vaqt yopildi. Даже oyligimizni ololmadik. Oyligimizni bergani yo'q. 21 ming oyligim qolib ketgan. Har kun telefon qilib so'rayman, pul yo'q deyishadi ular ham. Bor yo'g'imni onam kasal bo'lib qoldilar. Onam bolnitsaga tushib qolganiga bor yo'g'imni uyda jo'natgan edim. Birdaniga bu karantin boshlaganiga bir sum pulsiz qoldim. Bu sharmandalik, конечно, bunaqa gadoydek chiqib pul so'rash, конечно. Lekin ilojim yo'qligidan so'rayapman-da, хотя бы продукты uchun. Yordam qilinglar. Bu og'zimni chiqarmang. Iloji bo'lsa chiqarmang, iltimos. Rustam aka, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Sizdan men yordam so'rayapman. Dokument uchun. Dokument qila olmadim. To'lovni berdim. Berganimdan keyin doktordan o'ta olmadim. Sababi men homiladorman. Homiladorlik uchun infeksiya bor uchun nima bo'ldi? O'tolmadim doktordan. Doktorga davolansam 42 ming so'rayapti doktorga. Uncha pulim yo'q. Dokumentini ham hilla bozor topdim. Ishlamayman hech joyda. Yaqinda kelganman. Patin uchun nima qil? Keyin ayta admin qilsam
Mayli pasportingni olib kel dedi. Men sen dedi nima qilib beraman, admin qilib beraman dedi. Keyin bordim, pasportimni ertib berdim. Ertib bergandan keyin 20 ming to'lagan edim, hozir yana 14 ming to'laysan, 34 mingga nima qilgan edik, kelishgan edik. Yana 14 ming to'laysan, pasportingni beraman deyapti. Oxiri kameraga tushib nima qilishga gapirishga majburman, iltimos. Men Peterdaman. Divatkida turaman. İltimos akajon, yordam bering. Assalomu alaykum Rustam aka. Men ismim Jaloliddin. Men Dog'istonda sartaroshlik bilan shug'ullanaman. Men shu kvartirada bitta o'zim yashayman hozir. Ikkita Xorazmdan bolalar bor edi uyiga, ular karantindan oldin ketgan uyga. Bitta o'zim qolib ketganman. Kvartirani puli уже 16-da kelyapti. Men ahvoli. Mana bu xaladinligimiz. Mana daji ishga bir mablag'imiz yo'q ekan. Mana kvartiramiz вообще pastda, связь yo'q. Shunaqa ahvolda yashayman aka. Agar yordam qilsangiz, xudo xohlasa karantindan keyin qaytaraman. Inshaalloh. Kattakon rahmat akajon. Assalomu alaykum. Sizlarga rahmat olundan. Sizlarga ham hali yordam berishgan ekansizlar. Kattakon rahmat. Mana biz o'zbeklar 4 kishi yashaymiz, narxonada ham o'zbeklar bor. Shu karantin mahallada ishga chiqolmay, bittaniga pul qolmadi, shuning uchun agar yordam berishgan ekansizlar, yordam bersangiz, oldindan kattakon rahmat. Assalomu alaykum Rustam Rahmonov, yaxshimisiz, zo'rmisiz, mazay zo'rmi? Qilgan ehsonlaringiz Xudo dargohida qabul bo'lsin, iltimos Rustam aka. Ukam bilan akamiz kvartirada yashayotgan edik. Shunga uzr so'rashga ham noqulay, iltimos. Agar bo'lsa, bo'lsan kelsa yordam beravering, iltimos sizdan. Rustam aka, assalomu alaykum. Demis aka, yaxshimisiz? Aka, hozir biz Moskovskiy oblastida biz. Men Buxorodan. Ismim Eldor aka. Iltimos, agar vazmojlaringiz bo'lsa, yordam qiling aka. Ozgina qiynalib qoldik, yaqinga avariya qilib, nima qilib valinsadan chiqib uyga ozgina qiynalib qoldim aka. Farzandim oilam bilan shu yerda biz aka. İlojiz bo'lsa, iltimos, rahmat zararni Rustam aka. Assalomu alaykum Rustam aka. Men Azamat. Rossiya shahrining Yashkazavod shahrida o'qiyman, 3-kursman. O'zim O'zbekiston shahri Chirchiqdanman. Sizni topganim tanishlarim orqali eshitdim. Siz Rossiyada yurgan studentlarga yordam berayotgan ekansiz. Agar shu xabaring yetib borgan bo'lsa, iltimos yordam bersangiz. Oziq-ovqat bilan farqi yo'q. Bizni obshchitiyga yopib qo'yishgan, obshchitiydan chiqarishmayapti. Biz Odinsovga, biz Zhulikovka degan Odinsovga ishlaymiz, ishlaganmiz. Pol to'ydan o'zim pulimiz bermagan, er-xotin kiram ishlaganmiz. Xotinimni yuborganman dekabrda uniga. Mana pol to'y bo'ldi, 2 noyabr 18-da chiqqanmiz ishdan. Pul so'raganimizga ishdan haydavorganmiz, o'g'lim qilgan. Mana shu pol to'ydan o'zim 170 ming rubl pulimiz ololmasdan yuribmiz, qiynaladik. Bir man emas, 20 ta, 25 ta odam ishlagan. Ular majbur ishlab yuribdi, qorin tuyariga, kvartira to'lashga, qorin tuyariga, lekin uyga pul zo'r sharoiti yo'q bu yerga. Shunga yordam bera olsangizlar, pulni olib bersangizlar, juda xursand bo'ladik. Pasovsuga ham telefon qildik. Pasovsuga telefon qildik, pasovsuga hal qilib bera olmadi. Majbur bizlar video qilib tashlashga. SMS-lari bor ularni bizga. Hammani bezdagi men ishlatadi. Aldab. Ana beraman, mana beraman deb mana. Bu bo'lib ishlab yuribdi majbur. Qachondan beri berishmaydi. Dokument qildim, patent qildim, patent qildim. Shu patentga ham pul to'lashga sharoit bermadi. Shuni ham bera olmadi patent pulini. Pul to'rab janjal qilganimizga, biz pul ber deganimizga, biz 12 kishini ishdan o'g'lin qilib yubordi. Boshqa yurtlarda insonlar pul to'rading, janjal qiling deb. Biz ishdan haydovdi, boshqa bilan gaplashdi, umuman iloji yo'q. Necha marta bordi pul to'rab, hamma joyga murojaat qildik, hech qayerdan najot yo'q. Hech kim hal qilib bera olmayapti shu ishimizni.
İltimos kollardan kesip bize yoldan verilmiş kullarımız olup verişke. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz, yurmisiz, tinchmisiz? Aka, mana sharoitimizni qarang, mana sharoitlarni qarang. Qanday joyga turamiz, mana qarang. Yorilgan joylar qarang. Akajon, ko'ryapsizmi? Vabshe qiynalib ketdik. Qarang, mana pitaniyamiz ham qolmadi aka, xolodilniklarimiz bo'm-bo'sh qilib qoldi. Ko'ryapsizmi aka, mana? Ko'rdingizmi akajon? İltimoslardan yordamlaringizni so'raymiz. Xo'jayinimiz telefon qildi, uyda egasi telefon qildi. Kvartiraning pulini tayyorlab qo'yinglar dedi. Shunga biz opam ikkalamiz, kallamiz garang bo'lib nima qilishimizni bilmayapmiz. Mana aziz vatandoshlar, videorolikni ham ko'rdinglar. Har bir inson o'zingizlarni hissiyotlarni qo'shinglar, yordam beringlar, balki sizlarga yaqin joyda yashar, yaqin joyda yashasa, borib produkt qilib yubor beringlar va o'zgina bo'lsa ham ko'nglini olib qo'yinglar. Qiynalgan insonlarga yana bir marta aytib o'taman, WhatsApp nomerimizni ko'rib turibsizlar, kommentariyada, opisaniyada bemalol yuborishlar mumkin videorolik qilib. Hech ham uyolmanglar, chunki yosh bolasi bor. İnsonlar bu narsadan uyulmaslik gerek. Kulen ki günçü maşını hamamız bölüp yordam kılamız. Rahmat, sizlerden rahmet Rustam edi. Video rolike like, bozup kengi rohtar katıyla. Obunu bölüştüğüm unutmayla dostlar. Oman bölün hiç kaçın kasal bölmeyin.